aqsh va Old peper viskisining yoshi deyarli teng. Originally founded tengkompaniya egasi amir peyning aytishicha bir ming yetti yuz saksoninchi yildan buyon Old peper viskilarini tatib ko'rmagan elita vakillari bo'lmagan Old peper sobiq prezidentlar Ulysses grant va Andrew Jacksonlarning sevimli viskisi bo'lgan deydi u 1960 yillarda kasodga uchrab Pepperlar oilasi biznesdan ketishga majbur bo'ladi biroq mahalliy va xorijiy bozorda viskiga bo'lgan talabdan kelib chiqib peyda tarixiy brendni qayta tiklash g'oyasi tug'iladi millionlab dollar sarflab yangi texnologiyalar bilan 2017 yilda kompaniyani qayta ochadi xalqaro bozordagi ulushini ham orttirishga urinadi cuntefikki ming o'n yettinchi yilda daromadimizning 10 foizi eksportdan keldi ikki ming o'n sakkizinchi ikki ming o'n to'qqizinchi yillarda bu ko'rsatkich 20 foiz bo'lishini kutgan edik deydi pey shu maqsadda yevropa bozoriga 700 yuz millilitrli maxsus viski tayyorlandi spirtli ichimlik bizneslari assotsiatsiyasi prezidenti erik Gregory ham rejani ma'qulladi yevropada 20-30% o'sish qayd etilar edi deydi u afsuski eksportni kengaytirish orzusi va global siyosat olamidagi voqelik uyg'un kelmadi. On... AQSh yevropa ittifoqidan kirib keladigan po'lat va alyuminiyga tarif o'rnatdi yevropa ham amerika mahsulotlariga tariflar bilan javob qaytardi deydi Pay. 2018 yildan boshlab yevropa viskilar uchun 25% tarif joriy qildi bunaqasini kutmagandik deydi gregoriy uning izohlashicha Kentucky viskilarining jahon bozoridagi savdosi 35% ga qisqardi yevropa ittifoqi tariflarni 1 iyundan 50% foizga ko'tarishni rejalagan edi bayden ma'muriyatining mo'tadil pozitsiyasi tufayli bu o'zgarish hozircha to'xtab turibdi import qilinayotgan viskilarga kelasi 4 oyda tariflar amal qilmaydi biz esa eksport uchun 25% besh foiz tarifdan qutulmadik deydi gregoriy viski sanoati tariflardan holi davriga qaytmoqchi erkin va adolatli savdo tarafdorimiz siyosatchilar murosa yo'lini topishi kerak deydi u amir pey savdo urushi tufayli yuzaga kelgan mavhumlik davrida nima qilishini o'ylab boshi qotgan xorijga mahsulot jo'natish istagi so'ngan viskilarimizning albatta sotilishiga kafolat yo'q katta pul tikib tayyorlangan mahsulotning omborxonada yotishi bizni kasotga uchratadi ularni aqshga qanday qaytaramiz eksport uchun qadoqlangan seriyani bu yerda sota olmaymiz deydi pey yevropa ittifoqi bilan qasma-qas tariflarga doir muammolarning qanday yechim topishi noma'lum amerikada po'lat bilan shug'ullanadigan guruhlar o'rnatilgan tariflarni qo'llab quvvatlaydi prezident jo bayden iyun oyida brusselda o'tajak aqsh yevropa ittifoqi sammitiga otlanar ekan savdo aloqalari kun tartibining muhim qismi bo'ladi dilshod asadullayev amerika ovozi uchun